Jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari tomonidan qariyb 100 kilogramga yaqin go'sht mahsulotlari vaqtincha muzxonaga joylashtirildi. Qashqadaryo viloyatidan poytaxtga sotish uchun olib ketilayotgan go'sht mahsulotlari reyd tadbirlari doirasida aniqlangan. Ularni tashishda sanitariya talablariga rioya qilinmaganligi aytilmoqda. Insonlar organizmiga ko'plab xavfli kasalliklar keltirib chiqaruvchi sifatsiz go'sht mahsulotlari o'z manziliga yetib bormadi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari tomonidan mas'ul tashkilotlar xodimlari bilan birga aholini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashga qaratilgan profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bunda asosiy e'tibor viloyatda epidemik epizootik vaziyatni barqarorlashtirish, viloyat hududiga kirib kelayotgan va olib o'tilayotgan mahsulotlarni nazorat qilish, shuningdek sifatsiz mahsulotlar orqali aholi orasida tarqalishi mumkin bo'lgan yuqumli kasalliklarning oldini olishga qaratilmoqda. Navbatdagi o'tkazilgan tadbirda ham go'sht mahsulotlari bilan bog'liq qonunbuzarlikka chek qo'yildi. Joriy yilning 13-sentyabrga o'tar kechasi o'tkazilgan tadbirda G'allaro'l tumani hududida joylashgan Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan viloyat ichki ishlar organlari xodimlari Qashqadaryo-Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Lacetti avtomobilini to'xtatishgan. Yukxonada 1979-yilda tug'ilgan Xaladoshiga tegishli 94 kilogram go'sht mahsulotlari noqonuniy ravishda veterinariya sanitariya qoidalariga zid ravishda hech qanday hujjatlarsiz Toshkent shahriga sotish uchun olib ketilayotgani aniqlandi. Shu boisdan ushbu go'sht mahsuloti iste'molga yaroqli yoki yaroqsizligini aniqlash uchun vaqtincha muzxonaga joylashtirilgan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda. Bu kun Ma'mura Muhammedova, Jizzax.